Yulg'undan yulg'unga yumalab yugurgan yumshoq yungli yumaloq yumaloq qoziqning yugurdakligi. Tez aytishga nima bor? Qaramaysizlarmi bunday? Boshqatdan kamera, motor. Ovoz bormi? Fon qanday? Qishloqda bugun bayram, xuddi to'y bo'layotganday. Bir yoqda qishloqning qalbi qaynoq yigitlari qarsillatib xizmat qilmoqdalar qaynagan samovar oldida. Bir yonda esa oppoq qorli cho'qqilardek oppoq soqoli o'ziga yarashgan nuroniy otaxonimiz qo'llari duoda. Soqolingizga oq tushdimi, ota? A? Oynani olib kel baqa. Ah, soqoliga oq tushgan otam. Ah, umr o'tyapti, bo'tam. Voy, otam! O'chir! Qadrimni bilmagan so'qir. Stop! Nima baqir chaqir? Mana ssenariyda yozilgan. Oppoq soqolli otaxon. Sizniki qop-qora ko'mir. Meni aytyapti hoynahoy. Kamerangni nari qo'y. Qishloqdoshlarni ko'ray. Tohir, qalaysan, jo'ra? Durust, o'zingdan so'ray. Qimirlayapman har qalay. Lek kampirini oldida quloqni ham qimirlata olmaydilar. Pishdi, tekinxo'r taydilar. Kabobni hidini oldi bular. Mushuklarni aytaman. Yumaloq yumaloq qoziqning. Abba. Yurtimiz qishloqlaridan biri. Tepalik ortiga boqqan otaxonlarning ko'z qiri kimnidir izlamoqda. Kelmadimi? Yo'q hali. Ha demay kelib qoladi. Assalomu alaykum. Keldilar. Bu kishim ham hidni oldilar. Qarg'alarni aytaman. Hayla, kelyapti kimdir? Qidir, obyektni qidir. Salomatmisan, ulim? Keldizmi? Yigitni guli. Assalomu alaykum, bobolar. Va alaykum assalom. Bayram muborak. 150 mi? 150. 150 ga to'ldik. Ha, mana yetib ham keldik. Endi bu yoqqa kel, ulim. Hayotda nimaiki bo'lsa, biz hammasini ko'rdik. Zulmat, yog'du, qorishiq, yeldi yillar to'zoni. Bu yillarda hayotning orzulari, armoni, alam, quvonch yoshlari, shodligi, tashvishlari barin tatidik xullas. Endi o'g'lim, quloq os. Mehrimizni qozonding, mehnatlaring tufayli. Qishin, yozin 4 fasl xizmatni qilding, balla. Biz sendan ko'p rozimiz. Shu yillar aro rosti Xalq bank ham ancha o'sdi. O'zgarib borar zamon. Ko'z oldimda ulg'ayib, sen ham bo'lding navqiron. Xizmatingga rozi bo'l, bor bo'l turguncha olam. Biz ketgandan keyin ham qishloqqa kelib tur, bolam. Yana ko'p yashang, bobo. Ha, hali yashagimiz bor. Ketdi, zarar kunanda. Bu yeb to'ymaganlar yalab to'ymas ekanda. Arilarni aytaman. Stop! Dohiyona dialog. Bobolar vasiyati. Olindi. Bormisanda? Nafsiga qul banda. Bobom kelyaptilar otda. Oh! Otam! Mahkam bo'linglar, bo'tam! Meni emas, cholni ol. Olindi. Kadr bormi? Bo'ronmidi bu nima? Otam! Qora bayirni minib oldilar yana. Qo'lingdagi tuguncha otamdan senga to'yona. Bobomdan meros chopon. Az qotar yomg'ir qorga. Amin. Hayotda ishing tushmasin Melisa bilan doktorga. 200 yillikni ham ko'rib yuraylik birga. Heh! Ungacha o'rningizga, man kirib turaymi go'rga? Tajang nima deyapti? O'zi boshidan beri gaplari yoqmayapti. Ya, hovliqma. Bugun bayram. A yigit xizmatni qilyapti. Kabobdan oling, otalarim. Hidi sayrab boryapti. Xalqimiz omon bo'lsin. Xizmatdamiz elga biz. Bir asr u 50 yil. Naq 150 yil. Biz xalq bilan birgamiz. Sharafdir vatan ichra xizmat qilmoqlik elga. Xalqning banki hamisha xalqimiz bilan birga. Xalq banki, O'zbekistonning birinchi banki.